podsitkalarni ko'rib turibsizlar. Bemalol podsitkani o'zida ham svet o'chirgan payt hamma joy qop-qorong'i. Podsitkani qo'shasiz. Oshxonada xohlagancha ovqat mazza qilib idish-tovoq yuvish mumkin yoki biror nima tayyorlash mumkin. Podsitkani qulaylik tomonlari juda ham ko'p. Hamma joyda oq ashina bo'lgani uchun podsitkalarni ham oq qilib berganmiz. Mana uchrasiz. Dimoxod masalasiga alohida to'xtalamiz, chunki dimoxod ikkita motorlikni ko'pchilik xozmakchi akalarimiz aldashadi. Mana haqiqiy ikkita motorlik degani mana shu bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, mana bu tomonda ham motorchasi bor. Lekin mana bu tomonda ham motorchasi bor. Pastdan ko'rinyapti. Alohida ikkita motor. O'ttada bitta bo'ldimi, u ikkita motorlik degani emas. Alohida ikkita motori bor. Haqiqiy ikkita motorlik.